Olding taşa gelme titkelemezden yegin. Maymun bu gelinden geçin. Zaman de yapır olsam mı? Çakini pusu koyamad o. Masa bu boynamayken olsun yerbeni bu koyamad. Keçe bana niye bozunca kuşay kaldıyım. Bu da masa gelsin. Salam yukarı. Ben sen gelime kıldı mı? Bitta o'ris o'zbekka savol beribdi-da, bizda puli ko'plarni magnat deydi. Uyda xotini bor turib ko'chada yurganlarni babnik deydi. Keyin birovni ishlatib pul bermaganlarni kidalchik deydi. Sizlarda shunaqalarda nima deydi desa, o'zbek o'ylanib turib, bizga hammasini to'plab turib, xojaga deb qo'yardi. Mega planeta ko'rib qoldi. Vay, man 100 dollar topib oldi. Teng yarmini menga berasan-a? Albatta senga beraman. Mo'g'ayni. Nima qilganingni bildingmi? Nima qildim men? Toming ketgan ekan-ku. 100 dollar bo'lib tashadi. Ha, teng bo'ldim. Aldayapsan. Sen o'zingga ko'proq bo'lagini olding. Ana endi teng bo'ldi. Jahondagi eng ilg'or telefonlardan biri iPhone X yangi model iPhone'ning 10 yilligi uchun chiqarilgan. Bu yuz skanerga ega, meni yuzimni skaner qilib ochilish kerak. Hozir. Parodkovatiy kodi nechi edi buni? Hozir. Ha, Grinda tanimabdi, Grinda. Menimcha shu qasoskorlarga chinozlik Ahmadboyni ham qo'shish kerakmi deyman, chunki u Thanosni qo'lidagi qo'lqopini ikkita qilib qaytaraman deydi-da yechib oladi, tamom, vassalom. U yechadi. Odamlar pul deb bir oylab ishlashadi. Menga o'sha rangi ham, hidi ham umuman yoqmay ketdi. Ko'cha yopib qo'yib yuborsammi? Nima dedingiz, yanga? Ey birodar, qo'ldayni ko'tar. Uzoqda emas, yoningda xatar. Xatar bu do'stlar, xatar bu dushmanlar. Ular san bilan pul deb gaplashar. Balki hamma narsa pul bilan o'lchanmas. Lekin aqcha bo'lmasa hech kim ham yasholmas. Orzu havas ko'p, yashash yaxshi. Yaxshi yashash undan ham yaxshi. Yaxshi yashash kim nima kerak? Yaxshi kunda pul kerak. Pul ko'pligidan pul sanaydigan mashina sotib oluvdim. Xullas bu ham ishlayverib qizib ketib buzilib qoldi. Mana ishlasa ham qizim yedigan yangamni olib kelib qo'ydim. Je baraka topsin, yaxshi sanaydilar pulni. Bilmayman, nimasi yo'qadi pulni ish qilib, je yaxshi ko'radilar-da, mana shu ko'nglim aynib ketyapti pulda. Do re mi fa sol la si. Chillachi bo'mi? Spetoma. Bizat chillachiga keldik. Yo'q, chillachi. Bazada yangi chillachi bor. O'zbekski, men o'zbek tilini o'rganganman. Men o'zbek tilida gapirayapman, lekin nima deyotganini o'zim tushunganim yo'q. Men sizlar bilan uchrashganimdan juda xursandman. Toshkent chiroyli shahar, odamlari sondan ham chiroyli. Salom, siz ham pul, mashina, qizlar va kuniga 1000 dollar topishni istaysizmi? Unday bo'lsa, meni sahifamga o'ting, men sizlarga pul topish yo'lini o'rgataman. Shunaqa labini chuchchaytirgan qizlarni ko'rsam, mashina qilib turib, soqqagim keladi. Ha, qonayinim. Yaxshi ham shu tualet bori. Tinchkina Instagramda chuqulab o'tirasan, hech kim xalaqit qilmaydi. Adasi? Voba, hozir chiqaman. Tavuq, esingdami? Ha, esimda. Ber. Maymun akandi, mana ishlaturlaring, ber, ha, mana. O'zi kiyimlaring, voy, tugidimi o'zi bu kiyimlaring, ha? Ber, yana bormi? Ber, maymun mana ishlayveraman, ber, ha? Paynetlaring ishlayaptimi? Yaqroqki. Paynetimiz ishlamayapti deb eshikka qattiq
qilib yozib qo'ydi-ku, ko'r. Bayni tishlayapti-mi?